посмотрим. Amin. Motor. Zvonok chalindi, chiqib ketamiz. Начали. Да, объясняешь, да. Кто за это был сосуд? На бокс. Ты на меня на левом? Первый. А кто ты? Первый. Первый? Первый. Hozimana Sarvinoz Ro'ziyevani ko'ngliga meni sig'dirmagan yor deb nomlangan qo'shig'iga klip jarayoni ketyapti. Xudo xohlasa mana aktrisalarimiz Aysanam va kameralar rol ijro etyapti. Hozir mana syomka jarayonini boshlab oldik. Xudo xohlasa klipimiz yaxshi chiqadi degan umiddamiz. Начали. Почему ты мне не веришь? Ага. Я же твоя сестра. Ты должна мне поверить. Я его видела. Что он имя? Что он мне имя? Не надо ходить. Да? Я же... А, еще раз. Еще раз, да. Мотор. Начали. Большим гимназом на гимназе, да? А в лавочке, да? Ты что, на гимназе, да? На гимназе, да? Ты же моя сестра, я тебя не буду обманывать. Как же так, а? Вот он какой, а? Ну, поверь мне. Звонок. Осан боламыз. Лез бұл сұната. Bunda qovotgandim. Keyin emas, o'zinida. Bunda qilganidagi bosh qo'yadi-da, bo'ldi, всё shu bilan. Ha. Qani, ko'ringlik. Baringa bosgin Zafar. Bunoqingcha gulni berding, xursandsan. Endi tursam, bu o'zlariga qilish kerak-da. Endi sizda sado bo'lmasa, bu yerdan ham sado bo'lmaydi-da. Xursand bo'lib, bag'ri bosib bunday qilasiz deb. Qani bolaga o'xshab qoldi. Qani davar. Ha, mana shunday bo'ldi, ha. Shunday. Davar. Ketdik, ha, ko'ramiz. Gulni ko'rdingiz, o, xursand, ha. Ha, xursand killar, ha, pastroq gulni tushiramiz, ha, xursandsizlar, ha. Yaxshi. Chiqib ketasizlar, ha, ha. Yürüme, git. Toyimizni boshladik. Nolasa. Toyimizni? Syomka jarayoni. Ha, toyimizni qanday? Sotak, kimga ovoz berasan?
Seni hazır ki bir köp kızlar gibi okşatan. Yüzünü görgen de sevim kalan. Sababı bu. Kursan mı? İşte bunda kursan okturumuzda da ki bunda karak koyuz. Başlıca. Hem olmadız mı? Yok. Kumliğe sığdırmadan yok. Kursuğa kilip siyonga cari alın. Kipi yaptım. Yomon chiqar lekin yomon chiqar. Keldi. Bu senga. Bugun ochilib ketibsan deng. Endi ishlarim chiqib qoldi-da. Ket. Nachil. Xursandmisan? Kech bo'lmadimmi? Aha. Ketdi. Его видео. Как ты можешь мне не верить? Я не могу с тобой. Холят нам узкий автор, а мы зачем нам, а? Да. О, Боже. Давай, давай, ага. Я видела его с другой девушкой. Ты мне не веришь. Сама у него спросила. Звонок. Ага. Джахал купчики там, да, джахал. Ага. Начали. Ага. Я уже два раза его видела. Как я остаюсь, да? Ага. Я твоя сестра, я не буду тебя обманывать. Неужели ты меня догоняешь? Я так не могу больше. Я видела его два раза, а ты не веришь. Вниз. Почему ты мне не веришь? Сама его спроси. Стоп. Так, здесь. Ты помог, а вам... Почему ты мне не веришь? Ага. Я видела его уже два раза, сама спроси. Да, давай, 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 что вам есть? Как же так можно, я не понимаю. Я же твоя сестра, я не буду тебя обманывать. Телефон здесь, пусть. Телефон, звонок. Да, джаха, понял, да? Иди. Стоп. Звонок. Готов? Я пробовал. Hayronsan, ha? Qiz tarafga qarab, o'ng tarafga keyin singlisiga, ha, bunda. Chiqib ket tepaga buni tushirib. Nachili, chiqib ket. Gulli beron, xursand bo'lib, ha? Omadi. Chiqib ket, restoran. Ya qara qo'y. Singlisiga bugun sekin tushur. O ana.
Bahor. Xursandsan, beryapsan, ha? Olmadi. Bul chiroqsan. Singizga qara, bo'ladi, ha? Uzuk yozmayaptimi? Tasvirda qanday? Yaxshi, yaxshi, va gul. Yaxshi narsaligi uchun terganga o'xshamayapti, terganga o'xshamayapti. Zo'r. Ha, hidi yo'q ekan. Sen size karar edeceksin. Sıraz bul, çık bitiz burulup. Stop. Ahmet'te, sen orada olalım. Hemen kişiye maaş kişiye ait, orada mı ekledi? Hemen kişiye maaş kişiye ait. Çavuk da yapıp başına. Eh, sabır eke. Eh, yine alıp gittiniz de, iki de hatırlayacağım o sanmaz. Ondan sonra bir çetil bitildi, bağırıp şeyh de bolası, bu yürsüz bulmayma. Rincir oğulları, gın gın bas. Bu hayatta, kuba zapçı gez kal. Eh, mayla. Kimler vafadan? Lekin baba hammasiga qo'l siltab ketish sizning ixtiyoringizda. Bosing aka. Nima bo'ldi? Cho'm ketildi. Ertadan kechgacha sizni kuzataman. Siz uyqomaga xiyonat. Sen hali o'z yeringga ishonmayapsanmi? Axir o'z yeringga ishonmayapsan. Axir uning maqsadi bizni bir-birimizdan ajratish. Boshlayap bu singlingizni bilgandim. Bizni ajratish maqsadi. O'zi boshlayap singling meni yoqtirmasdi. Endi bu uyda men yasha olmayman. Ya ben ketem ya senin ketedi. Bağır ya. Bağır olsun. Tamam. Yine siz uzun değilsiniz be. Uzun boş diyor. Siz geldim şu senin beni yaktırmazdı. Mine ayıbım sizlerin de üylerinde. Min şayırman. Nakli ya. Beni yaktırmazdı. Ben bu yüde artık yaşamayım ben. Ya ben ketem. Ya senin gitsin. Hadi. Hal o'z yeringa ishonmayapsanmi? Ishonmayman sizga. Aha siz bilyapsanmi? Aha siz bilyapsanmi? Ajratish. Uni maqsadi bizni ajratish. O'zi boshlagan shu singling meni yoqtirmasdi. O'zi boshlagan shu singling meni yoqtirmasdi. Men ortiq bu uyda yasha olmayman. Sal ko'paytirgan sizni. Uni qo'ys. Ajinlar. Baqay dog'asi. Yana yaman tarafı yurtdışı. Amator. Ketik işlemamız mı? Padazreyine bu ortadan kredine. On taraftan karar, yak karayımızı, on taraftan karayımızı yak bu. Bakay doğası yok dedi. Bizda hozir Sarvinoz Ro'ziyevaning klip syomkalari jarayonida juda ham qiziqin ketyapti, komanda juda ham faol, juda ham aktiv ishlashyapti. Ssenariy shunaqangi qiziq. Tez kunda premyera. Ko'ngilga sig'magan. Ko'ngilga sig'magan yo'q. Sarvinoz Ro'ziyevadan. Sarvinoz Ro'ziyevadan. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Sarvinoz Ro'ziyevaning ko'ngilga sig'magan yod kliplarini syomka jarayonidamiz. Syomka jarayoni juda ham qiziq ketyapti. Mana komanda juda ham aktiv. Tez kunda yangi premyera. Kutib qolinglar. Feruza xon bilan. Başta zaten. Tak. Gittik sonra bol. Hiç pozu koyduğum arkadaşlar.
Zafamızla. Assalamu alaikum. Hamma ya. Bizim cevap kısmında vardı. Aman dedi. Aman dedi. Biz kazıcı bir kız kalbi. Ona operatörle. Başka da var mı? Kamila, Dimaka. Single rolda da Kamila. Kırk geldim. Nafrat, yolumuz ha. Korun yukarıya çekin. Sor, on yukarıyımız yanında. Ketkinler söylemiyorsan. Stop. Dolasam mana syomka jarayonlari mana tugadi. Bugungi syomka jarayoni tugadi mana. Dimaka ham mana dolasa ancha mehnat qildi. Rahmat katta ekan Dimaka sizga. Qo'llar yuvishdan chiqmasa. Ismoilga ham rahmat. Patishka qildi. Grimyorimizga ham, Gulnoza opaga ham rahmat. Mana hammani qo'llab-quvvatlab turdi. Chiroyli qilishiga majbur. Sababchi. Sarvinoz Ro'ziyevani ko'ngilga sig'magan deb nomlangan qo'shig'iga klip syomka jarayonini tugatdik. Hamma shaxslarga kattakon rahmat. Xudo xolasa syomkamiz tugadi. Omad, xudo xolasa. Filmlarga ham rahmat. Aktrisaga ham rahmat. Kamila Aysanamlarga ham rahmat kattakon. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turdi. Klipimiz chiroyli chiqadi degan umiddamiz, xudo xolasa. Sizga ham rahmat.